iltimos yangi so'raganlarga ana ko'rib turganlar, Maxi so'raganlarga biz variantidan ko'ringlar, ana motor qismi to'rt Spark so'ragan obunachilarimizga ko'rib turganlaringizdek Pons marafet qilingan Sparkdan tappa taq mashina, Karl Zero metafonlar, rul qo'yilgan, chiqol poliglar tashalgan ko'rib turganlar. Damas Labo so'ragan bratlarga ko'rib turganlaringizdek 2018-yil Labo 16000 16000 deb yurgan amak. 16000 deb yurgan. Sariq mashina so'raganlar uchun sariqman. Damas so'ragan obunachilarimizga jemchuk rangdagi Damas balonlari o'li yangi 2015-yili ichki qismi poliglar tashalgan linonim qilingan. Probegi 95 000 yurgan metan gaz baloni bor. Barlari qo'yilgan. Ko'ringlar. Ma'qul bo'lsa agar. Luks variantidan. Balonlari ana zapaska balon. Joyiga metan bor. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa agar kelishtirib arzon qilib beradilar. Ana buni narxi qanchami? 6000. 6000 a? Barterga kupga ham bo'ladimi yoki nalichkaga? 6000 kam bor, ko'ringlar, ma'qul bo'lsa agar Damas o'z egalaridan. So'ragan obunachilarimizga ko'rib turganlaringizdek Stalin rangdagi Spark 2016-yili. Probegi qancha aka buni? Ana ichki qismi ikkinchi pejda barchalar qo'yilgan, chiqol poli qilingan ko'rib turganlaringizdek yaxshi holatdagi old Spark o'z egalaridan. Aka, probegi qancha buni? 40 ta. 40 ta metanmi yoki propan? Benzinga 40 ming deb yurgan 2016-yil balonlari ham bo'lsa yaxshi holatda. Ko'ringlar. 2017 yil nomer olingan deb o'tiribdilar. Ko'ringlar. Ha, arq qismi yaxshi holatda, benzinga yurgan mashina. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa agar. Spark 6000 dollarga narxi, ya'ni kelishtirib arzon qilib beradilar. Ko'ringlar, Spark. Damas so'ragan obunachilarimizga ana o'z kanalimiz obunachilaridan Damas 2016-yil balonlari yaxshi holatda, ichki qismiga kelsak agar chiqol poliglar qilingan. Qancha yurgan siz buni? 80 ta yurgan. Metanda ha aka? Metanda qo'yilgan. Polis taxlangan ekan ha? Metanda yurgan mashina. O'z obunachilarimizdan. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa agar. Metallik. Salpal qirilgan joylari bor ekan. Bo'lmasa udar bo'lmagan joyqimdan. Udar bo'lmagan ha aka? Udar absolyutni bo'lmagan. Toza mashina. O'z egalaridan. Narxini qancha qilib berasiz? O'zimizni obunachi bratlarga yana. Qancha dedingiz o'zi? 6000 dedilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Ko'ringlar. Ma'qul bo'lsa agar Damas. Maxi so'raganlarga biz variantidan ko'ringlar, ana motor qismi to'rtalik. Bu lyuks variantidan aka bu? Lyuks konsaner. Lyuks konsanermi? Mana. Ana. Lyuks konsaner variantini. Yo'q. Ana, 4300 km yurgan ekan. 2012 konsaneri, bonusi ana. Taq mashina. Turgan mashinami nima aka? Ha, mashin pachka Rossiyadan. Pachka Rossiyadan kelgan ekanlar. Chiqol poliglar qilingan, poliglar tashalgan. Ko'ringlar, benzinga yurgan. Ochiq ekan aka. Ana, arqa qismi, bagaji
zapaska demokrat kulishamas turibdi. Mana shu qo'yildi mana. Yangi mashina so'raganlarga, yangi mashina 5300 dollar narxi, ya'ni kam qilib beradilar, ko'ringlar, o'z egalaridan yangi Matiz bestidan. Damas Labo so'ragan bratlarga, ko'rib turganlaringizdek 2018-yil Labo 16 000 da yurgan mana. 16 000 da yurgan. Poliglar lenonim qilingan polisda. Arqalarigacha taxlangan. Katta variantidan ha bu. Bir qarish katta variant. Kattasidan. Ha, ana bir qarish kattada 20 sm kattasidan. Usulli resorlar, balonlar yaxshi qo'yilgan. Ko'ringlar tappa-taq yurishga. Mashina. Ana. Labo so'ragan bratlar uchun. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa. Ana qancha dedingiz narxini? 8000, ha? Barter va kupka ham bo'ladimi yoki naqd pulgami? Naqd pulga 8000 dan kelishtirib arzon qilib beraman. Ko'ringlar, Damas Labo. Matiz Best Ravondan so'raganlarga, ko'rib turganlaringizdek 2019-yil ichki qismi yaxshi holatda, ana poliglar tashalgan. Probegi qancha ekan buni? 43 000. 13 000 probegi. Ravon ham bilemas bular. Ko'rib turganlaringizdek yaxshi holatdagi. Matiz. Orqa qismlarigacha yaxshi. Ko'ringlar, maqul bo'lsa agar balonlari ham uni yaxshi balon qo'yilgan o'zining Euro diskalari bilan. Ana Matiz 2019 bestida o'z egalaridan. Ko'ringlar. Maqul bo'lsa agar 6000. 6000 dedingizmi aka? Kraskasi top-toza. Kraska top-toza. 6000 dollar narxi. Yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Barter va kupka ham bo'ladimi aka yoki naqd pulga? Naqd pulga yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Matiz. Bestidan. Labo so'ragan obunachilarimizga yana bitta Labodan ko'rib turganlaringizdek polisi taxlangan. 17000 km probegi, chuqurliklar qilingan. Demokrat kulchilari bilan. Arqasi polisi taxlagan. Ko'ringlar. Balonlar o'li yaxshi holatda. Ko'rganlaringizdek arqasi polisi taxlangan. Erta qishga ham bemalol qo'rqmasam yuraverasizlar. Metan gaz balon qo'yilgan. Resorlar usulyonni. O'z egalaridan. Tak qismi yaxshi holatda. Mana 2019 yili. Bemalol taglariga ham narsa qo'ysalaringiz bo'ladi. Men ochilib yopiladi bu chaqirdim. Narxini qancha deb aytdingiz aka? 9.5 ta. Barter va kupka bo'lmaydi. Naqd pulga. 9500 dollar narxi, ya'ni kelishtirib arzon qilib beradilar. Labo. Polisi taxlanganidan. Saragan obunachilarimizga sariq rangdagi Matiz 2000. Aka yil necha buni? 2009-yil. Ana. Ichki qismi gazollar qo'yilgan. Polisi bemalol oyoq qo'yib ketaverasizlar. Qaysidir poliyadan hech bo'lganlar nima? 3000 km yurgan. Metan gazi bilan bor. Ko'ringlar. Balonlar almashtirishga to'g'ri kelyapti. Ko'ringlar ma'qul bo'lsa agar. Aka metan qo'yilganmi bu? O'z nomingizgami? Udar bo'lmaganmi? Ana shu egasi bemalol telefon qilaverasizlar. Ko'ringlar, Matiz sarig'idan. Aka buni qancha qilib berasiz? 3200 zahir beramiz. 3200 zahir, ha? Ko'ringlar, 3200 ga. Matiz. Damas yangi so'raganlarga, ana ko'rib turganlaringizdek oppoq rangdagi Damas 2019 yili. Ana 12500 km yurgan. Hech nima qilmagan, salfanlari bilan turdi.
Брат, 2019 mı bu? 18 mi? Qaysi oyga chiqqan? 18 bo'lsa, balonlari o'li yangi. Metan qo'yilmagan-da? Yangi mashina, ko'rib turganlaringiz. O'zegalardan. Ko'ringlar ma'qul bo'lsa agar. Narxini ham kelishtirib aytaman. Ko'ringlar. Narx qancha aka? 7200. Barter bo'lib kelgan bo'ladimi? Mashinaga barter bo'lsa, gaplashasizlar, ko'ringlar. Mana 7200 ga Damas yangi. Spark so'ragan bu narsalarimizga, ana ko'rib turganlaringizdek, polnisi ablisovkalar qilingan. Metan gaz balon qo'yilgan, saka diskalar ravonniki, 4-chi pozitsiyadagi qilgan qo'yilgan balonlari o'li yaxshi holatda. 2015 yili ichki qismi 2-chi pozitsiya biz sosi ana rechak, rul qo'yilgan. Ko'rib turganlaringizdek, yaxshi holatdagi Spark. Ko'ringlar, orqaga yubkalari qo'yilgan ekan, bemalol taxt mashina. Mana orqaga kameralari qo'yilgan. Yaxshi holatdagi Spark. Chiqalbaliklar qilingan. Brat, qancha yurgan bu? 54 ta yurgan. Qo'msirani, kraskasi yo'q-a? Bitta kreloga. Qirilgan bo'lgan cho'qimdan boshqa. Ha. Buni narxini 6.5 dedingiz. Yana barter bo'lib ham bo'ladimi yoki barter bo'lib ham kelishda bo'ladi. Ko'ringlar, 6500 dollarga Spark o'z egalaridan. Damas so'ragan obunachilarimizga 2008 yil Damas. Ana jemchuk rangi, polnis chiqolpoliklar qilingan polnis taxt mashina. 149 000 yurgan ekan metan gaz balloni bilan birga. Jemchukvi. Ola yaxshilab o'tiribdilar, ana ichki qismi. Ichki qismi. Yaxshi. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa agar hozir. Narxini kelishamiz. Narxi qancha bo'ladi? Chorni. 2008 4500 dollar narxi. Barter va kubka bo'lsa ham gapiraverasizlar. Bemalol telefon qilaveringlar. Spark so'ragan obunachilarimizga yana bitta Spark 2013 yili ichki qismi yaxshi, 2-chi pozitsiyasi. Agar probeg qancha buni? 75. Metan qo'yilgan-a? Metan qo'yilgan 75 probegi. Ichi yaxshi, poliglar tashalgan, lindon nima qilingan mashinaga. Ko'ringlar. Balonlari ham o'li yaxshi holatda. Ko'ringlar, metan gaz baloni bor, zapaska balon turibdi, pomis yaxshi mashina. O'z egalaridan. Balonlari o'li yaxshi holatda. Ko'ringlar. Aka, buni narxini qancha dedingiz? 5-7. Barter bo'lib kelgan bo'ladimi yoki naqd pulgami? Naqd pulga. Kraskasi top-toza? 5700 dollar narxi, yana kelishtirib arzon qilib beraman. Metan gaz balloni bilan Spark 2013. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa agar bemalol telefon qilaveringlar. Spark so'ragan obunachilarimizga yana bitta Spark, ana ko'rib turganlaringizdek, oq metan gaz balon qo'yilgan, motori ham yaxshi. O'zimiz Toshkent motor balonlari diska qo'yilgan, balonlari o'li yaxshi holda. 2017 yili. Aka, probegi qancha buni dedingiz? 31000 probegi. Chiqolpolik qilingan, lindon nima tashalgan ekan. Ko'ringlar, ichki qismi yaxshi mashinani. Udar bo'lmagan aka? Bonsiradi. Ko'ringlar, spoilerlar, pomis mashina taxlangan cho'qimda o'zlari uchun deb. Yaxshi holdagi. Aka, buni narxini qancha dedingiz? 6800. Barter bo'lib kelgan bo'ladimi yoki naqd pulga aka? Naqd pulga 6800 dan bir nima aytib beradilar, ko'ringlar, o'z egalaridan.
faralari, yubkalari qo'yilgan mashinani. Spark so'ragan obunachilarimizga mokrasol rangdagi Spark ko'rib turganlardek 5-inchi pozitsiyasi betan gaz bilan qo'yilgan. Holati yaxshi, sakadiskalari o'ziniki radnoy. Mexanik korobkasi 2016 yilda. Ana ichki qismi poliglat tashalgan, bar qo'yilgan mashinaga. Aka buni probegi qancha? 30 probegi, 30 probegi. Ana ko'rib turganlaringizdek yaxshi holatdagi Spark. Mercedes toblar qo'yilgan. Yubkalariga chiroyligina taqlangan. Metan gaz bo'lmoq bor. Ana problema bo'lmaydi. Bemalol taq mashina ketaverasizlar. Arqa qismlaridan ham yaxshi holatdagi Spark. So'raganlarga. Aka narxini qancha deb o'tilar buni? 6600. 6600. Rukvarantga ham bo'ladimi aka yoki naqd pulga? Kraskasi top toza. $6600 narxi ekan. Ko'ringlar ma'qul bo'lsa agar. Spark. Spark so'ragan obunachilarimizga kirib turganlaringizdek, Pons marafet qilingan Sparkdan tappa-taq mashina, Karazero metaforlar. Rul qo'yilgan, chiqolpoliklar tashalgan ko'rib turganlaringizdek, Karzer o'zi $350 turadi. Deflektorlar qo'yilgan, rul pons tonirovka qilingan jalvizalar bilan birga. Aka yil necha buni? 14 dan probegchi aka. 14-chi yil yilis 30 mingda yurgan Volkswagen saka diskalari bilan birga. Saka diskalari ham anchagina arzon turmaydi. Stoblar almashgan, spoilerlar qo'yilgan mashinaga. Pons ish qilib mashina taq, tappa taq yurishga problema bo'lmaydi. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa agar, biz narxini ham kelishamiz. Brat metan qo'yilganmi yoki propan? Benzinga yurgan. Bu tonirovkaga ruxsatnomasi bormi? Ruxsatnoma yo'q. Narxini qancha deb o'tdingiz? $7300 narxi. Ko'ringlar ma'qul bo'lsa agar Spark pomis taxlanganidan 7000 bo'ladigan deb o'tiribdilar. Barterbi kup yo'q aka. Naqd pulga 7000 ga beraman deb o'tiribdilar. Ko'ringlar Spark. Chordami?